Ketma-ketlikda qiladigan уход larimni ko'rsatsam, ko'pchilik tushunmas ekan, nimaga toner ishlatiladi, nimaga сыворотка, nimaga krem. Tushuntiraman. Toner yuz yuvgandan keyin namlab, pH balansini to'g'irlab beradi. Сыворотка ga yuzni tayyor qilib beradi. Сыворотка lar har xil bo'ladi. Dog'li yuzlarga, yog'liq кожа ga, juda ham o'ta quruq yuzlarga bo'ladi. O'zingizga to'g'ri kelganini tanlab olasizlar. Manda dog' uchun bor сыворотка, SOS, juda ham yuzim qizarib, раздражение bo'lib ketsa ishlatadigan сыворотка m bor, har kuni ishlatadigan сыворотка larim bor. Niacinamid пора larni kichraytirish uchun ishlataman. Xullas, сыворотка lar ko'p. Сыворотка davolaydi, davolaydigan komponent. Сыворотка lar katta объем da bo'lmaydi. Максимально 50 grammlik bo'ladi. Несколько капель yetadi butun yuzga. Сыворотка ni krem bilan yopish shart. Bo'lmasa havoga uchib ketadi сыворотка lar. Birinchi toner ishlatamiz, ustidan сыворотка, ustidan krem bilan yopamiz, обязательно yopamiz. Yog'liq кожа lar yengil гелевый kremlar bor. Quruq кожа lar более плотный kremlar bilan yopamiz. Вот и все. Qiyin joyi yo'q.